2017 yılda ishlab chiqarilgan labor bilan tanishtirib o'taman. Balon holatlari yaxshi. Hozirgina lekin balon bir ham yangi tishlari yilib ketmagan bo'lsa. Ichki holatlari, abshitka holatlari ham yaxshi. Suvay holatlarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Balon holatlari va oldi tarpeda qismlari. Orqa tomon va tom holatlari ko'rib o'tishingiz mumkin. Yine ne için izle ki? Yine 17. Prabege? 83.000 yürgen. Kraske halatları? Kraske yanındaki maşetli olmuş. Şapaladı doğada var. Nerede tamamen hukta şu ucağıyla bana fethi mi? Hop. Ramalari butunmi aka, svarka ulangan. Hamma yo'g'i joy-joydami? Qo'shimcha resurslar qo'shib qo'yilgan, yukka tayyor. Balonlarimiz yangi, rasodlarimiz yo'q, ha, qizig'i. Nech pul deyapsiz aka buni? 77 deyapmiz aka. 77 deyapmiz. Tayyor. Variant bankka bo'ladimi? Aka, biz buni hech qilmagan, o'zimiz dekons olamiz. Faqat ha, naqd bo'lsa yana yaxshi. Oxiri stopini nech pul qilib beramiz aka? 7.5 pastroqga tushib beramiz. 7.5 necha pastroq, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 95-lik. 0-40. 88-98. O'zbekiston vaqtida telefon qilib olasizlar. Qayerda mashinasi bu? Shahar ekan. Tumanniki. Qarab edikan. Yana bitta nomeringizni aytib qo'ying. 91-lik. 606. 99. 01. Bu ikkinchi nomerimiz. Qiziqadiganlar bo'lsa telefon qilib olasizlar. 75-ni chapasroq yig'ib beramiz deyapti. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomobilimiz. Koreyskiga o'xshatgan ekan. Harakat qilaman aka. Buni o'zingizlar qilganmisizlar? Ramalari butunmi aka? Butun hammasi. Prabegi nechchi? Ha? Qancha yurgan? Prabegi qarmoqdan. Bitta ko'rib kelaylik. 617 mi? 61 mi? Bu ishlamayapti shekilli menimcha. 61 mingmi ko'rsatyapti? Ha, bo'laveradi. Xo'p, mana sidina holatlari, tom qismlarini ko'rib qo'yishlar mumkin. Laboga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, hozir hamma ma'lumotlarni so'rab beraman. Kraska petlovlari qanaqa aka? Vetni ko'radigan bo'lsa, pechat deyapmiz. O'zi labochilar yaxshi tushunadi. Ular hamma yo'q joyida. Kraskalari qo'lni qilinadi, biz tayyorlaymiz. Sizlar tayyorlaysizlar. Balonlari ham yaxshi, yaraydi. Balonlari ham yaroradi. Gaz balonlarimiz. Gaz balonimiz nechtalik aka? 65 bo'lsin. 65. Tunukafon deydimi, nima deydi buni? Tunukafon deydimi? Tunukafon rasa qalin. Rasa qalinidan qilingan ekan. Nechidan qildirgan? Bu qayerda mashinasi aka? Mashina o'zi Asakaniki. Asakaniki. Ha, nech pul deyapsizlar? 5000 o'tib beraveramiz. Kelish. 5000 o'tib beraveramiz. Variant bankga kelishamizmi? Variant bir oilaga kelishamizda, uni telefonlashadi. Telefonda. Bo'ladi. Oldindan qancha bersa kelishamiz? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. O'zbekchilik, qarashlar. Bo'laveradi. Aka, nomeringizni yozib qo'yaylik endi. 95-lik. 049. 67-92. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib, bog'lanib olasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Narx-navolarni telefonda kelishib, variant banklarini ham telefonda kelishib olaveramiz deyapti. O'zimiz shu mashinalarni teramiz, yig'amiz, mana qilib koreyski variantda qilib beraveramiz deyapti. Bozorga tayyorlashar ekan. Bagajlarni ham, mikrofonlarni ham qalin qilib qilamiz deyapti. Stadionlar bog'lanmasizlar. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomobilimiz. Kraska petlovlari Nasetda bor. Prabegi 188 ming. Buni moslarda davosh yo'qmi?
balonlarni ko'rtirishni oldin tushirgan, lekin holati juda ham yaxshi, tishlari yilib ketmagan. Abshibka holatlari chiqaradiganlarimiz bor. Kondisionerlari bor. Yozgi sezonga juda ham qulay kondisionerlarimiz bor dedi akamiz. İçki holatlari ham juda ham yaxshi. Bunaqa joylarni ko'rib qo'yamiz. Yengil chunka bo'lganmi? Yengil chunka bo'lgan. Rasxodlari yo'qmi aka? Ramalari butun aka. Ulangan, ulangan joylari yo'q. Ramalarimiz butun deyapti. Gazlarimiz aka nechtali? Propan 65 tali. Propan? Propan 65 tali. Metan ham bor deyapti. Xo'p. Mana propan ham bor, metan ham bor. Hurmatli obunachilarimiz, ko'rishingizlar mumkin. Hech pul deyapsizlar aka buni? 8000 dan o'tib beryapsizlar. Variant banka bo'ladimi? Faqat naqdmi? Qayerda mashinasi? Asakaniki. Nexia 3. Yaxshi. Mashina bor mana. Barter yo'llari-chi? Yengil dev mashinalariga bo'laveradi. Aka buni stop qancha buni? Oxiri. 7.5 da üstü yürüse bir var oranız deyapti. Nomeriz yazıp böyle aka? 91'li. 875. 85. 85. 85. 88. 88. Siz Uzbekistan vaqti bilan telefon qilib bog'lanib olasizlar. Kimga bu boyimiz qiziq bo'lsa telefon qilib olasizlar. Hurmatli odamlarimiz, hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.